Bas, yetar. Ortiq sendagi ayol bilan yashamayman. Yetar. Tushun. Bunday qilmang dadasi. Ortiq, men seni yaxshi ko'rmayman. Hey, menga qara. Bo'pti oyisi, men ketdim. Seni ko'rishga ko'zim yo'q. Xohlamayman sen bilan yashashni. Yana janjalmi? Dadasi, bolalarimiz bor, bolalarimizni o'ylasangizchi. Ol qo'lingni. Bo'ldi, bas. Ortiq menga telefon qilma, tushundingmi? Yo'l bo'lsin. Aka, ortiq men bu ayol bilan yashamayman. Yana o'sha manjaliqning oldida ketyapsanmi? Og'zingizga qarab gapiring. Aka, Manjaliqi bo'lgandan keyin manjaliqi deyman-da. u unaqa ayol emas u, aka. O, menga qara ahmoq. Xotining bilan 3 ta guldek qizingni tirik yetim qilmoqchimisan? Ha? Kelin. Bu nomarddan xafa bo'lmang. Aslida bu ahmoq sizga noloyiq. Menga quloq soling. Men o'g'il farzand ko'rishni xohlayman. Siz tushunyapsizmi? Siz buni tushuna olmaysiz, aka. Ertaga o'lganimdan keyin tobutimni ko'taradigan o'g'il kerak menga. Shunaqa-da. Sen o'zi farzand bo'lib, otamiz tobutini yelkangda ko'targanmiding? Ayt. Assalomu alaykum, aka. Uka. Otamizni berib qo'ydik. Tushunmadim, qachon? Bugun. Zudlik bilan ertaga yetib kelishing kerak, uka. Aka, men endigina keldim. Bilet olishimga ham vaqt kerak bo'ladi. Uzoqda bo'lsam, men siz o'tkazinglar, iltimos. To'g'ri tushuning. Meni kechiringlar. Baxt kelajak uchun asrab qo'yiladigan narsa emas. U bugunning o'zida erishish kerak bo'lgan mo'ljaldir.